Salom do'stlar, Kinomaniya kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlarga triller janrida suratga olingan film haqida gapirib beramiz. Film nomi Bloodshot. Qadrdonlar, film yoqsa like bosing, izohlarda fikringizni qoldiring. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'ling. Maqsadimiz yangi yilgacha 100 ka bo'lish. Sizlarni ham vaqtingizni olmaylik. Biz boshladik. Я клянусь, я тебя найду и прикончу. Sharq mamlakatlarining birida maxsus guruh terroristlarni yo'q qilish operatsiyasini olib borayotgandi. Kerakli joyga kelishganda dushmanlar o'qqa tushadi. Quloqni karaxt qiladigan granatalar yordamida marpexlar dushmanlarni yo'q qilishadi. Marpexlardan biri uy ichkarisiga kiradi. Jinoyatchilarning boshlig'i begunoh odamni asirga olgandi. Jinoyatchi unga qurolni tashlashni aytadi. Aks holda asirni o'ldirishi mumkin edi. Askar qurolni tushiradi. Erkak undan vertolyot talab qiladi. Marpex jinoyatchini chalg'itgan holda otib o'ldiradi. Maxsus guruh uyga qaytadi. Bizning qahramonning ismi Ray, aeroportda xotini kutib oladi. Juftlik bir-birlarini juda qattiq sevishardi. Erta tong Ray o'rnidan turganida xotini do'konga chiqib ketgandi. Erkak yuz-qo'lini yuvayotganida uy ichida oyoq tovushlarini eshitadi. Xonaga qurollangan odamlar Rayni ushlash uchun bostirib kiradi. Ray ulardan qochib tashqariga chiqib ketadi. Koridorda Martin ismli kimsaga urilib ketadi. Erkak Rayning tanasiga bildirmasdan ukol yuborgandi. Ray hushidan ketadi. Marpe xonada qo'llar boylangan holda o'ziga keladi. Martin Raydan terroristlarni yo'q qilish uchun ularni kim yollaganini so'raydi. Ray tezroq eslashi uchun qarshisiga oyoq-qo'llari bog'langan xotinini o'tkazishadi. Marpe ularni tanimasligini aytadi. Ular faqat buyruqni bajarishganini aytadi. Martin uning gaplariga ishongandek bo'ladi. Lekin shu zahoti xotinini o'ldiradi. Ko'zlari qonga to'lgan Ray qasd olishini aytadi. Martin Marpexni otib o'ldiradi. Ray laboratoriyada ko'zini ochadi. Unga har xil apparatlar ulangandi. Oldiga ikkita olim keladi. Harting va Ketti. Olimlar undan ismini va unvonini so'raydi. Ray hech nimani eslolmasdi. Doktor Reyga uni o'ldirishganini va armiya erkakning tanasini ularga berganini aytadi. Harting Marpexni tiriltirgandi. Bu ular uchun katta yutuq edi. Ray doktorning ustidan kuladi. Doktor erkakni skalper bilan yaralaydi. Ray yarasi tezlik bilan tiklanayotganiga guvoh bo'ladi. Erkak mikroskop orqali jarayonni qanday kechayotganini ko'radi. Marpexning qonida nanitlar joylashgandi. Bular milliardlab biomexanik robotlar. Tanadagi yaralarni regeneratsiya qiladi. Askarlardan biri Reyni yangi xonasiga kuzatib qo'yadi. Reyning tushiga g'alati voqealar kiradi. Uyg'ongach super kuchga ega bo'lganini sezadi. Mush bilan beton plitalarni sindiradi. Eng qizig'i og'riqni sezmasdi. Yaralar sekin-asta tiklanardi. Kamiga og'ir gantellar bilan bemalol shug'ullanardi. Rey Ketini suv ostida shug'ullanayotganiga ko'zi tushadi. Ayol qachonlardir o'pkasidan ayrilgandi. Doktor Harting uni qutqarib qolgandi. O'zaro suhbatlashayotganlarida to'satdan Ray hammasini eslaydi. Ayol to'xtatmoqchi bo'ladi, lekin Marpex mashinaga o'tirib binoni tark etadi. Doktor nanitlar orqali Rayga zudlik bilan ortga qaytishni aytadi. Ray qotilini eslagandi. Nanitlar Marpexga u haqida hamma ma'lumotni beradi. Harting nanitlar orqali barcha ma'lumotlarni ekran orqali ko'rayotgandi. Bu vaqtda Budapeshtda 5ta mashina tunnel orqali harakatlanardi. Mashinalarning birida qotil Martin ketayotgandi. Tunnel chiroqlari o'chadi. Ularning qarshisidan kelayotgan katta yuk mashinasi ag'darilib ketadi va yo'lni to'sib qo'yadi. Soqchilar vaziyatni o'rgangani mashinadan tushishadi. Ray ularni o'qqa tutib boshlaydi. Soqchilardan biri Marpexga o'q uzadi va o'lgan degan fikrga keladi. To'satdan Ray o'rnidan turadi. Soqchilarni birin-ketin o'ldiradi. Martin zirhlangan mashina ichida o'tirib Rayni taniydi. Marpex mashinaga yaqinlashadi va granata yordamida mashina oynalarini sindiradi. Martinning yolvorishiga qaramay Ray uni o'ldiradi. Harchingning odamlari kelib Rayni laboratoriyaga olib ketishadi. Marpex quvvatini tiklayotgan payt xonaga Harchingning odamlari kirib keladi. Pultning tugmasini bosib Rayni quvvatini cheklab qo'yadi. Erkak Rayga qarab ularning qo'lida oddiygina qo'g'irchoq ekanligini aytadi. Shu zahoti Marpexni xotirasini o'chirib yuboradi. Kamiga olimlar Rayning miyasidagi hodisalarni ham o'zgartirishlari mumkin. Shu aniq ediki, Martin ularni xotinini o'ldirmagandi.
Bu uning ongida uyushtirilgandi. Olimlar Martinning yuzini boshqa odamning yuziga o'zgartirishadi. Keyti Hartingga boshqa ishlamasligini aytadi. Doktor qizni xohlagan payt nafas olishdan uzib qo'yishni ishora qiladi. Komanda Reyning o'ziga kelishini kutayotgandi. Marpeh o'ziga keladi va hodisalar yana qaytariladi. U xotinining qotilini o'ldirgani yo'lga chiqadi. Bu galgi nishon Beris Hartingning eski hamkasbi. Berisni odamlari Reyni o'qib tushadi. Marpeh o'zini o'lganga soladi. Berisning odamlari uni yertolaga olib tushadi. Beriska Wiggins degan hacker ishlardi. Wiggins Beriska o'zining yangi ixtirosini ko'rsatadi. Ixtiro o'zidan elektromagnit to'lqin tarqatardi. Buni yordamida nanitlarni o'chirib qo'ysa bo'ladi. Bu vaqtda Wiggins uskunasini ishga tushiradi. Harting bunga guvoh bo'ladi. Shu zahoti Reyga u joyini tark etishga buyruq beradi. Ammo Rey uni eshitmasdi. Marpe xonaga kirgach, Berisning kallasiga o'qni joylab qo'yadi. Uskuna ishga tushadi. Nanitlar ishdan chiqadi. Rey yerga yiqiladi. Butun shahar to'ksiz qoladi. Laboratoriyadan ma'lumotlar yo'qoladi. Wiggins Reyni o'ziga keltiradi. Ikkalasi bir-biri bilan tanishib oladi. Wiggins'ning gaplariga ko'ra, Beris uni ham majburlab ushlab turgandi. Endi Wiggins ozod. Wiggins Reyga olimlar uni boshqarishganini aytadi. O'yinchoq robot kabi. Rey hammasini tushunib yetadi va xotini tirikligiga amin bo'ladi. Marpeh qonidagi nanitlarni o'rganish uchun Wigginsga ozgina qonidan beradi. Rey Sputnik orqali xotini qayerda ekanligini bilib oladi. Marpeh xotini bilan uchrashadi. Ayol Reyni ko'rgandan xursand edi. Xotin Reyga 5 yil oldin ajrashganini, hozirda yangi oilasi va qizi borligini eslatadi. Rey bularni esla olmasdi. Jahli chiqqan Rey u yerni tark etadi. Biroz vaqt o'tgach, Reyning mashinasiga katta yuk mashinasi kelib uriladi. Mashinadan Hartingning agentlari chiqib keladi. Ular Reyga maxsus quroldan o'q uzishadi. Harakatni cheklash maqsadida, ammo Rey ulardan qochib ketadi. Agentlar Reyni kuzatish maqsadida osmonga dron uchiradi. Agentlardan biri Reyga uzatgichni ulaydi. Harting Marpehni o'chirib qo'yadi. Keytini jahli chiqadi va ketishini aytadi. Doktor Keytini suvning nafas oladigan uskunasidan uzib qo'yadi. Keytini bo'ysunishdan boshqa ilojisi qolmagandi. Keyti Wigginsni topadi. Qo'riqchilarni bir yog'lik qilgach, erkakni chuqur uyquga yuboradi. Doktor Reyni laboratoriyaga olib kelgach, u bilan simulyator orqali gaplashadi. Harting Reyni hissiyotlarini mazah qilgandi. Doktor Reydan nanitlarni sug'urib olmoqchi bo'ladi. Erkak nanitlarsiz halok bo'lardi. Keyti Wiggins qochib ketganini aytadi. Doktor Rey Wigginsni o'ldirish uchun uni yuzini qotilning yuzi bilan almashtiradi. Bu vaqtda Keyti Wigginsdan simulyatsiyasini to'xtatishni aytadi. Harting Keytini sotqinligidan xabar topadi. Uni uskunadan uzib qo'ymoqchi bo'ladi, lekin Wiggins tizimni buzib kirib, uskunani o'chirib qo'ygandi. Wiggins bu vaqtda Rey bilan gaplashadi. Hacker Marpehga o'zini eslatadi. Erkak hammasini eslagach, Hartingni qidirgani yo'lga tushadi. Keyti bu vaqtda laboratoriya terminalini portlatib yuboradi. Reyni qarshisiga biorobotlardan biri chiqadi. Jang boshlanadi. Rey g'olib bo'ladi. Harting granatomyotdan Reyga o'q uzadi. Marpeh molekulalarga sochilib ketadi va tezda tiklanadi. Marpeh qo'lida granata bilan Hartingni qarshisiga keladi. Harting Reyni yengganini aytadi. Sababi nanitlarning quvvati 0 ga tushgandi. Ularsiz Rey halok bo'lardi. Marpeh qo'lidagi granatani yerga tashlaydi. Biroz vaqtdan so'ng Rey ko'zini ochadi va Wigginsning ovozini eshitadi. Daho Marpehni qaytadan jonlantirgandi. Nanitlarni endi quvvatlash kerak emas edi. Раньше был на троечку, стал на 100-500. Моя работёнка. Рей Вигинске рахмат айтады. Кейти денгиз бойида дам олаётганди. Улар ҳаммасини унутуп, ҳаётларини янгитдан бошлашади. Қадрдон мухлис, бизни қўллаб-қувватлаганингиз учун рахмат. Видеони кўпроқ одам кўриши учун лайк босинг, изоҳ қолдиринг. Кейинги видеоларни ўтказиб юбормаслик учун каналга обуна бўлинг. Кўришгунча.